Zalga chiqadigan bolalar bor, bular ichida sal boyroqlari bor, bilasizmi? Qanaqa bo'ladi boyroqlari? Spark razmeridagi so'mkani taxib oladi, polni ichida vitamin bo'ladi. Men bilmayman, sen zalga chiqyapsanmi yo qoning to'ygan chiqyapsanmi, choy poy ichganmi? Nima qilasan shuncha narsani? Yo'q, bular kerak deydi. Protein, kreatin, oxirida in bo'lsa zoaptekidan olib chiqib ham ichib yoradi. Xo'p, shuncha narsa nimaga kerak? Sen ves olish uchun ichyapman deydi. Necha ves olyapsan oyiga? Sen 4 kilo, 5 kilo. Necha pul ishlatyapsan sen? 3 million deydi. 3 million so'm deydi, 1000 so'mlik qilib yevarsang ham undan ko'proq ves olishingni bilasanmi sen? Sen tushunmaysan deydi. Zalga olib chiqdi akalar. Chiqishimga hali akalarni ko'rdim, hali futbolka kiyganda jasadini maket ko'rinib turadigan akalar bor. Testosteron ko'payib ketganda chachidan chachi o'sib chiqib ketgan bolalar. Badanida, tuklarida ham pirisi bor bolalar bor. O'tgan safar aytganlarim. MMA da rekord 10 tadan 7 ta qotillik. Endi akani oldiga borib cho'chib gapirasiz aka. Assalomu alaykum. Avvalambor mavjudligim uchun uzr. Ertangi gaplarim uchun ham uzr so'rayman. Siz nima qilyapsiz zalda? Sen men zalga o'zimni topish uchun chiqyapman deydi. Qachon yo'qolib qolibsiz aka? Mana men sizni topdim.